Alo qil. Alo qiching. Alo qil. Bo'ldi, olib keldi bo'ldi deyin. Hey. Ma. Qo'pongni berib qo'ysan, ha? Qo'shtiringiz esa ishlatsin, qo'shtiring. Qo'shtiring. O'zi ishlab so'radi, ha? Kel baqa, baki. Kel baqa. Eshit, yop kelin, eshit, eshit, pap qo'ying. Yop eshit, yop qo'ying. Yop eshit, balli o'limal, yop ini, qattiq yoping. Kel baqa endi. Ana, balli, balli, balli. Qallat, men artib qo'yim aytdim, men arting. Arting, artib qo'ying, ha. Ha. Arting, ha, balli, balli, mashinalar yuvat, o'g'lim. Ha. Arting, arting, arting. Qoch, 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 qoch. Qoch, qoch, qoch. Ana, ana, ana. Bo'ldi, olib ketdi, toza bo'lib ketdi, bo'ldi, olib keldi. Qoch, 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 qoch. Olib kel menga ber endi. Men opa eshikka chiqib qo'ying. Keldim, bizam ketdik eshikka. Qani sapki?